kimyoviy reaksiya mexanizmi haqida gapirganda biz asosiy uchta narsaga e'tibor qaratishimiz kerak birinchisi boshlang'ich modda qanday edi ikkinchisi qanday mahsulot hosil bo'ldi va uchinchisi boshlang'ich va oxirgi mahsulotning o'rtasidagi farq nimada mana bu yerda bizga kislota katalizator sifatida ishlatilgan suv birikish reaksiyasi berilgan ko'raylikchi haqiqatdan ham suv birikkanmikan bu yerda boshlang'ich moddamizni nomlaydigan bo'lsak uglerodlar soni 1 bitta ikkita uchta 5 dan tashkil etmoqda va bitta qo'shbog' bor demak men moddaga penten deb nom beraman penten mana bunday endi bu moddamizga e'tibor qaratamiz bu moddada qo'shbog' yo'qoldi ammo qo'shbog' o'rniga molekulamizga uchinchi uglerodda vodorod kelib qo'shildi ikkinchi uglerodda esa gidroksid guruh kelib qo'shildi gidroksid guruh bilan vodorodni birlashtirsak deyarli suv molekulasi hosil bo'ladi albatta ular mana bu holatda suv molekulasini tashkil etmaydi shunchaki aytish mumkinki haqiqatdan ham umumiy formuladagi farq bu suv molekulasiga to'g'ri keladi chunki ikkita vodorod va bitta kislorod molekulamizga qo'shilmoqda endi bu jarayon qanday amalga oshganligiga e'tibor qaratamiz aytib o'tdik bu jarayon kislota katalizatorligida amalga oshmoqda katalizator bilamiz bu reaksiya davomida qatnashib yana reaksiya oxirida hosil bo'luvchi modda hisoblanadi ya'ni boshlang'ich holatda qanday ko'rinishga ega bo'lsa reaksiyadan so'ng ham aynan shu molekula hosil bo'ladi ya'ni bizning moddamizga qo'shilib oxirgi mahsulot tarkibida namoyon bo'lmaydi endi mexanizmni qanday boshlashni o'ylashimiz kerak buning uchun boshlang'ich moddani va mana bu gidroaksoniy kationini chizib olamiz boshlang'ich moddani yana bir bor chizib olaman mana bu yerdan demak uglerodimiz CH3 va qo'sh bog' bor bizda uglerod vodorod CH2 CH3 xo'sh demak bu yerda gidraksoniy kationi bilan mana bu molekulaning qaysi qismi reaksiyaga kirishishi mumkin bu yerdan gidraksoniy kationini chizib olaman 3 ta vodorod kislorodga ki bog'langan va kislorodda 2 ta elektron bor ikkita elektron va uchta bog'ga ega bo'lganligi uchun kislorod atomi musbat formal zaryadga ega bo'ladi endi e'tibor bering bu modda juda kuchli kislota ya'ni u o'zidan protonni chiqarib yuborishni juda ham xohlaydi unga kuchsiz asosni qo'shsangiz ham mana shu asosga o'zining protonini berib yuboradi mana bu modda esa kuchsizroq bo'lsada asos hisoblanadi nima uchun chunki unda mana bu pi bog'ni hosil qilgan gibridlanmagan p orbitallar bor va u yerda elektronlar mavjud ikkita elektron mana shu pi bog'ni hosil qilmoqda va bu p elektronlar asos sifatida reaksiyada qatnasha oladi buning uchun nima qilishimiz kerak biz mana shu elektronlar bilan mana bu elektronlar bilan bu protonga hujumni amalga oshirishimiz kerak ya'ni proton bilan bog'ni hosil qilishimiz kerak bo'ladi agarda shu ishni amalga oshira olsak mana bu molekuladan proton chiqib ketadi va vodorod bilan kislorod o'rtasidagi elektronlar mana bu elektronlar kislorod atomiga o'tib ketadi natijada quyidagicha mahsulot hosil bo'lishi mumkin kelinglar bu jarayonlarni qaytar reaksiya ko'rinishida ifodalayman mana bunday ko'rinishda va molekulani chizadigan bo'lsam h uch c biz uni uglerodga bog'laymiz keyin uglerodni chizaman hozircha hali protonni biriktirmay turibman chunki ba'zi bir holatlar haqida gaplashib o'tishimiz kerak mana bunday s hash ikki va s hsh uch bizku qu'sh bog' bilan protonni o'rtasida bog'ni hosil qildik ya'ni mana bu ikkita elektron proton bilan bog'ni hosil qilyapti ammo bu bog'ning ikkinchi uchi qaysi uglerodga ulanadi bu uglerodgami yoki bu uglerodgami va bu savolga javob berish uchun biz markovnikov qoidasini eslaymiz markovnikov qoidasiga ko'ra bizda u yerda albatta alkil galogenit hosil bo'lishida vodorod galogenit reaksiyasi ko'rsatilgan edi bu yerda mana bu gidroksid guruh o'rnashishi ham markovnikov qoidasi bo'yicha ketaveradi shuning uchun eng asosiy narsani eslab o'tamiz qandaydir funksional guruh kirayotgan bo'lsa molekulaga va u guruh vodorod bilan birga kirayotgan bo'lsa bizda gidroksid anion vodorod bilan birga kiryapti aynan mana shu funksional guruh eng kam gidrogenlangan uglerod atomiga birikishi kerak o'z Uz o'zidan vodorod atomi ko'proq gidrogenlangan uglerod atomiga kishi kerak bo'ladi bizda bu ikkita ugleroddan qaysi biri kamroq gidrogenlangan mana bu uglerodda bitta vodorod bor bu uglerodda umuman vodorod yo'q demak o'z uz o'zidan mana shu uglerodga funksional guruhimiz birikishi kerak vodorod esa bu uglerodga birikishi kerak bu narsa haqida boshqacharoq o'ylashimiz ham mumkin aynan reaksiya mexanizmi bo'yicha bizning reaksiyamizda hozir musbat formal zaryadga ega bo'lgan zarracha neytral zarrachaga qo'shilmoqda va bundan tashqari e'tibor bering bizda neytral zarracha hosil bo'lyapti suv ko'rinishidagi mana bunday to'g'rimi chunki uning ikkita elektroni bor edi mana bu pushta elektronlarni ham u qabul qildi va suv molekulasi neytral o'z o'zidan mana bu yerda endi bizda musbat formal zaryadli zarracha hosil bo'lishi kerak va bu zarracha albatta karbokation bo'ladi karbokation qachon barqarorroq bo'ladi qachonki unda ko'proq o'rinbosar joylashgan bo'lsa qaysi uglerodda ko'proq o'rinbosar joylashyapti e'tibor bering bu uglerodimizda bitta ikkita o'rinbosar bu uglerodimizda esa bittagina o'rinbosar bor demak biz karbokationni mana bu yerda hosil qilsak bu karbokationimiz barqarorroq bo'lar ekan kelinglar haqiqatdan ham o'sha yerda karbokationni hosil qilamiz ya'ni musbat formal zaryadni bu yerda hosil qilaman o'z Uz, o'zidan bizda mana bu vodorod atomi endi bu uglerodga birikadi mana bu yerga vodorodni biriktirib qo'yaman vodorod atomi va vodorodni o'zining rangi de belgilayman mana bunday holatda ko'rib turganingizdek haqiqatdan ham reaksiyamiz endi oxirgi mahsulotimizga o'xshab bormoqda mana bu vodorodni hosil qilib oldik uchinchi uglerodda endi mana bu karbokation o'rnida biz gidroksid qismni o'rinbosarni hosil qilishimiz kerak xo'sh qanday qilib hosil qilamiz bu yerda bizga endi nukleofil zarracha yordam beradi bu mana bu moddamizning atrofida qanday nukleofil zarracha aylanib yuribdi nukleofil zarracha eslatib o'taman o'zida elektron zichlikka ega bo'lgan zarracha hisoblanadi va bu zarracha bizning erituvchimiz yoki bo'lmasa hattoki reagentimiz deb ham aytishimiz mumkin suv molekulalari bu yerda suv molekulalari juda ko'p shuning uchun kelinglar yana bitta suv molekulasini chizib olaman mana bu yerga albatta mana bu suv molekulasi bilan ham ishni davom ettirsam bo'laverar edi ammo aytish mumkinki bu yerda aynan shu suv molekulasi bu yerga birikish ehtimolligi juda kam chunki bu suv molekulasidan boshqa suv molekulalari ham juda ko'p bu yerda va erituvchi sifatida ishlatilgan suv molekulamiz mana bu yerda boshqa suv molekulasini chizaman endi shu karbokationga kationga elektronlar bilan yordam beradi demak ikkita de elektronni pushti rang belgilayman ikkitasini demak o'zining rangida deb belgilayveraman chunki bizga ikkitagina elektron yetarli mana shu elektronlar orqali biz karbokationdagi elektron zichlikni tiklaymiz mana bu yerdagi natijada kislorod bilan uglerod o'rtasida bog' hosil bo'ladi va bu bog'li moddani biz quyidagicha chizishimiz mumkin mana bunday reaksiyani yozadigan bo'lsak bizda h uch s u bog'langan uglerodga uglerod s hash ga bog'langan endi bu uglerodimiz boshqa bir uglerodga bog'lanyapti bu uglerodda bitta emas balki ikkita vodorod hosil bo'ldi s hash ikki s hash uch va mana bu yerdagi vodorodni ham chizib qo'yaman albatta bitta vodorodimiz mana bunday hosil bo'lib ulgurdi kelinglar o'zini rangide belgilay yashil rangda mana bunday va bizning uglerodimiz endi pushta elektronlar hisobiga kislorod bilan bog'lanyapti kislorod atomimiz mana bu uglerodga bog'lanmoqda unda endi ikkita sigma bog' emas balki uchta sigma bog' mavjud elektron juftlari esa ikki juft emas balki bir juft bo'lib qoldi bundan kelib chiqib aytish mumkinki mana bu kislorodda endi musbat formal zaryad mavjud bo'la oladi reaksiyani ko'rib boryapsiza boshida ham bittagina musbat formal zaryadimiz bor edi undan so'ng ham bitta musbat formal zaryadimiz bor bu yerda ham bitta musbat formal zaryadimiz bor faqat bu zaryadlar turli xil molekulalarga ko'chib yuribdi endi esa biz neytral molekula olishni xohlaymiz ya'ni mana bu suv molekulasi o'rniga biz gidroksid o'rinbosarini qoldirishni xohlaymiz ya'ni bitta proton chiqib ketgani bizga ma'qulroq xo'sh u qayerga chiqib ketadi uni biz qaysidir asos molekulasiga berib yuborishimiz kerak xo'sh qanday asos molekulasi bor bu yerda albatta suv molekulasi asos hisoblanadi bizda suv molekulasi ham nukleofil ham asos ham kislota ham elektrofil barcha modda ko'rinishidagi zarrachalarni namoyon qila olishi mumkin shuning uchun bu yerga suv molekulasini chizaman asos sifatida qatnashishiga sabab uning juft elektronlari albatta mana bu juft elektronlari borligi uchun u mana shu elektronlar orqali mana bu proton bilan bog' hosil qila oladi shu o'rinda mana bu elektronlar esa bu bog'ni hosil qilayotgan elektronlar endi kislorod atomiga o'tib keta oladi natijada bizda quyidagicha modda hosil bo'lishi kerak bo'ladi kelinglar mana bunday chizib olamiz demak qaytar reaksiya ko'rinishida s hash uch albatta s hash uchni men h uch s ko'rinishida belgilayman agarda chap tarafda joylashsa chunki aynan uglerod uglerodga bog'lanishini ko'rsatishim kerak bo'ladi vodorod uglerodga bog'lanmaydiku mana bu bog'da to'g'rimi bu yerda endi uglerodimiz keyingi uglerodga bitta vodorod s hash ikki va s hsh uch mana bunday xo'sh bitta vodorodimiz bu ko'rinishda bog'lanyapti bizda molekulaga uni yashil rangda belgilaganman va bitta kislorodimiz bizda pushta elektronlar hisobiga mana bu yerda molekulaga bog'lanmoqda endi kislorodda bittagina vodorod qoldi shuning uchun ohash ko'rinishda yozib qo'yaman elektron juftlar esa mana bunday ko'rinishda o'zida bir juft elektronlar bor edi va bundan tashqari ushdi elektronlar hisobiga mana bu bog' elektronlari hisobiga bu yerda yana bir juft elektronlar hosil bo'ldi ko'rib turganingizdek bizning oxirgi mahsulotimiz bilan bir xil bo'lgan mahsulot hosil bo'ldi mana bu yerdagi modda bilan bir xil mahsulot hosil bo'ldi bu yerdagi zarrachaga nima bo'ldi desangiz kelinglar uni ham chizib qo'yamiz demak suv molekulasi o'ziga bitta vodorodni qabul qilib oldi uning juft elektronlari bitta qoldi ya'ni bir juft elektron qoldi va uchta sigma bog'iga ega bo'lganligi uchun musbat formal zaryadga ega ya'ni gidraksoniy kationi hosil bo'lmoqda ko'rib turganingizdek reaksiyamiz boshida ham gidraksonik kationi qatnashayotgan edi oxirida ham gidraksonik kationi ajralib chiqdi demak u katalizator sifatida ishlatildi reaksiyamizda esa umumiy hisobda mana bu alkenimizga bitta gidroksid guruh va bitta vodorod qo'shildi xuddiki bitta suv molekulasi qo'shilganidek kelinglar moddani nomlab reaksiyamizni yakunlaymiz moddamizda asosiy zanjirda bitta ikkita uchta to'rtta beshta uglerod bor edi shuning uchun aytishim mumkin bu yerda pentan asosini beraman molekulaga demak pentan deb yozaman bu yerga pentan va bizda bitta gidroksid guruh bilan bitta metil guruh bor haqiqatdan ham yuqorida metil guruhni belgilamadik hozir belgilaymiz bu yerda gidroksid guruh ikkinchi uglerodda joylashyapti metil guruh ham ikkinchi uglerodda joylashyapti shuning uchun men endi bu moddani 2 metil pentan ol deb nomlayman ol bu spirt guruhni bildiradi ol spirt guruh ikkinchi uglerodda joylashganligi uchun ikki deb yozib qo'yamiz va ikkinchi uglerodda metil guruh bor ikki metil ikki metil pentanol bo'ldi yuqoridagi moddamiz ham penten emas shunchaki balki ikki metil penten ikki bo'lishi kerak kelinglar yozib qo'yamiz ikki metil penten ikki bo'ladi demak bizda ikki metil penten ikkidan oxir oqibatda ikki metil pentanol ikki hosil bo'lmoqda